grip yuqtirish va uning og'ir asoratlarini boshdan o'tkazish xavfi yuqori bo'lgan hamda mavsumdan oldin emlanadigan shaxslar kontingenti tasdiqlandi unga quyidagilar kiradi homilador ayollar olti oylikdan katta bolalar va nafas olish organlari va yurak qon tomir tizimlarining ma'lum surunkali kasalliklariga chalingan katta yoshlilar 60 yoshdan oshgan shaxslar 6 oylikdan 59 to'qqiz oylikgacha bo'lgan bolalar tibbiyot xodimlari mehribonlik uylari qariyalar va nogironlar uchun saxovat internet uylari nogironlar hamda nogiron bolalar uchun muruvvat internet uylari bolalar shaharchalari bolalar uylarining shuningdek jismoniy va yuridik rivojlanishda nuqsoni bor bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari maktab va maktab internatlarida yashayotgan shaxslar kiradi